Shunbola asarida Qoravoyni kim daryodan o'tkazib qo'yadi? O'zi o'tadi. Yo'q. 3, 2, 1. Uzumchi chol. Materiklarning siljishi g'oyasini ilk bor kim ilgari surgan? Beruniy. Juda manga og'irdan keladimi? Aleksandr Bell nimani ixtiro qilgan? Telefonni. Telefon, to'g'ri. Qaysi futbolchi jahon chempionatida 3 marta g'olib bo'lgan? Pele, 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 Pele. To'g'ri. Qaysi hayvonning yuragi 3 ta kameradan iborat? Qurbaqa. Qurbaqa. Qurbaqa, to'g'ri. Ye xudo. Eng uzoq davom etgan boks jangi necha raund davom etgan? 116. 16. Sen to'g'ri topyapti. Yarimini yetib bo'ldim-da. Fotosintez jarayonida qanday gaz hosil bo'ladi? Kislorod. O'sha. O'rtacha global harorat necha gradus hisoblanadi? 15. 15, to'g'ri. Man bo'ldi, yuristlikdan chiqib ketamanmi? Nima ekan? Bo'ldi, o'yin tugadi, rahmat. Ura!